سكينة. كونيل، مؤلف دلارام قاسيموفا. بو كيلان ishlay yapman deb uyga xohlaganda keladi. Ovqatga ulgurarmikin? Gulizebo darvoza ortidan kelayotgan ovozdan yuragi uvushdi. Chuqur nafas oldi-da, darvozani ochib uyga kirdi. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Ha, o'tiribman. Yaxshi. Yaxshi so'ziga alohida urg'u berdi. Juda mas'uliyatsiz bo'lib ketyapsiz. Ishlay yapman deb uyni tashlab qo'yish kerakmi? Oyjon, tashlab qo'yganim yo'q-ku. Ketishdan oldin hamma ishni qilib ketsam. Mana, hozir bir zumda ovqatga o'rnaman. Voy bo'. Pul topdim deb tili burro bu xonimni. Ishli to'kas. Avval bir bolani qatirib qo'ysa-da, keyin tilini uzun qilsa. Gulizebo xonasi tomon ketayotganda qaynonasini achchiq gapidan to'xtab qoldi. Oyjon, davolanyapmiz. Berib qolar, dedi bo'g'ziga yig'it qilib. Ha, 3 yildan buyon eshitib, qulog'imga o'rnab ham qoldi bu gapingiz. Quruq gapdan nima foyda? Gulizebo yig'lagancha xonalariga kirib, kiyimlarini almashtirdi. Chiqmasa bo'lmaydi. Qaynonasi o'zi chaqib olish uchun doim sabab qidirib yuradi. Nima ovqat qilay deb so'raganda, xuddi atay qilgandek, o'zingiz xamir kesib ugra qiling dedi qaynonasi. O'zi ishdan xorib kelgan Gulizebo bundan ham qiyinroq taom aytmaganiga shukr qilib, shoshibgina xamir qorishga kirishdi. Kechki ovqat vaqtida pishgan bo'lsa ham qaynonasi zahar gaplarni tiymadi. Sal ertaroq pishganida tobi chiqib turardi issiqni kunida dedi. Bu kamdek farzandsizliklarini har 10 daqiqada eslatib turmasa, ko'ngli o'rniga tushmaydigan bo'lib qolgan. Hozir ham bir nishini sanchib o'tdi. To'ylariga 3 yildan oshdi. Hali farzandli bo'lishgani yo'q. Gulizebo ham ezilib ketdi. Kunda shunday gap. Kim ona bo'lishni istamaydi? Guli, nega kayfiyating yo'q? Sababini bilasiz-ku. Xomush derazadan oyga boqdi. Nega bizda shunday ekan? Qanchasini eshityapmiz. Beynikoh yoki hali yosh bo'la turib to'ysiz farzandli bo'lganlarni. Shuni o'rniga bizga ham bittagina bersa bo'lmasmidi? Chidolmadi, yig'lab yubordi. Yig'lama. Bizga ham berib qolar. Allaqachon ishonchini so'ndirishga ulgurayotgan Odil ayolini o'g'utishga nomigagina gapirdi. Onasini gaplari ta'siridami, turmushlarini ilk yilidek mehrli emas. Ancha oralari uzoqlashgandek edi. Gulizebo'ning kunlari doimiy shu farzandsizligi yuziga solinish bilan o'tardi. Qaynonasi ba'zida oshirib yuborayotganini bilsa-da, baribir buvilik hissini tuyish ishtiyoqi ustun kelardi. Oradan yana bir necha oy o'tdi. Bu oylar davomida Gulizebo'ni eshitmagan gap qolmadi. Endi qaynonasiga turmushga chiqqan qaynopasi ham qo'shildi. Farzand oila ustuni deb bekorga aytishmaganda, ko'rganda yoqtirib, to'ylarni intizor kutib, vasliga yetganida 7-chi osmonda parvoz qilgan, kelajak hayotini Gulizebosiz tasavvur eta olmaydigan darajaga yetgan Odil bora-bora ayoldan soviy boshladi. Onasini har kungi sal kam janjallari, do'stlari bilan choyxonada yig'ilganda har safar "Odilboy, yangilik bormi?" deydigan ba'zi gaplari do'stlar davrasiga qo'shilishdan bezishga olib kelgandi. Bu oiladagi iliqlikka ham ta'sir etmay qolmadi. O'g'lim, qachongacha shunday yurmoqchisan? Salima aya bir kun Odildan olganda ochiqcha gaplashib olishga qaror qildi. Meni ham tushungin. Ayoling farzand ko'ra olmas ekan, umringni tug'mas xotin bilan o'tkazmoqchimisan? Oyi, kim aytdi bu gapni? Berib qolar. Odil ichidan nimadir uzilgandek bo'ldi. Ammo ayolini baribir yaxshi ko'radi. Gaplashdim shifokor bilan. Natijalari shunday chiqibdi. Gulizeboga qanday aytishni bilmayapman dedi. Oyi, Odil chuqur o'yga toldi. Nima qilsin? 3 yil. Odamlar 10 yillab ham kutishyapti-ku. Bular ham sabr qilsa berib qolar. Ammo shifokorning gaplari rost bo'lsa-chi? Farzandsiz o'tadimi?
Do'stlari orasida boshi keladimi? Tili qisiladimi? Balki boshqa ayol bilan o'zini sinab ko'rar. Ammo kim bunga rozi bo'lardi? Yaxshi ayol bunday taklifga aslo rozi bo'lmaydi. Fohishalar esa bilib bo'ladimi? Sog'mi, yo'qmi? Boshqadan orttirganini Odilni bo'yniga ilib qo'ysa-chi? Yo'q. Bo'lmaydi. Nima qilish kerak? O'g'lim, kelin ishdan kelsa, o'zim unga yotig'i bilan tushuntiraman. Agar seni rostdan yaxshi ko'rsa, hurmat qilsa, seni farzandsiz o'tishingga qarab turmaydi. O'rnini bo'shatib beradi. Oya, uni qalbi og'riydi-ku. Qanday qilib farzandli bo'la olmasligini hazm qiladi? Odil Gulzeyboni dardli ko'zlarini eslab qalbi o'rtandi. Ko'ngil bo'shlik qilsang, bir umr aytolmay farzandsiz o'tib ketasan. Sen aralashma. Kelinga o'zim yotig'i bilan tushuntiraman. Gulzeybo, senga nima bo'ldi? Nega xomushsan? Sendek qizga bu yarashmaydi. Orzuingga yetib o'qiding. O'zing yoqtirgan kasbing bo'yicha ishlayapsan. Eh, Mavluda. Bilsayding hozir bularni hech biri menga tatimayotganini. Tinchlikmi? Mavluda Gulzeyboni oldiga o'tirdi. Uyingda biron muammo bormi? Farzandsizlik. Ko'zlari yoshlandi. Shu narsa Odil akam bilan oramizni tobora sovutib boryapti. Bir yoqda qaynonam ko'z ochirmaydi. Ularni ham tushunaman. Nabiri ko'rishni xohlaydi. Lekin Alloh bermasa nima qilay? O'zimni qo'limda bo'lganda yiligi tug'masmidim? Bo'ldi, yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sabrli bo'l, dugonajon. Mavluda dugonasiga achinib uni yubatishga harakat qildi. Ammo to'lib turgan uchun Gulzeybo ko'z yoshini tiya olmadi. Ichini bo'shatib, ancha yengil tortgandek bo'ldi. Ba'zan ichingdagilarni kimgadir aytging keladi. Bir tinglovchiga muhtoj bo'lasan. Hozirgi vaziyatda Mavluda dugonasi uchun eng yaxshi eshitguvchi edi. Gulzeybo har doimgidek kayfiyatsiz uyga qaytdi. Har kungi gaplardan bezib ketgan, uyga kirishni o'ylasa, yuragi uvushadi. Hatto qandaydir gaplar eshitishini yo'l bo'yi miyasida taxmin qilib keladi. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Keldingizmi, kelin? Ha, oyijon. Hozir kiyimimni almashtirib chiqay, ovqatga urinaman. Shoshmang, qizim. O'tiring, gaplashib olaylik. Gulzeybo qaynonasini doimgidan ancha yumshoq muomalasidan hayron bo'ldi. Bir lahza o'zini tushundi deb o'yladi. Keyin yana aqli bu o'yi xato ekanini anglatdi. Va xayoliga kelgan keyingi o'ydan qalbiga g'ashlik o'rnadi. Afsuski bu g'ashlik o'rinli edi. Biron gapingiz bormi, oyijon? Gulzeybo ming og'riq bilan so'radi. Ha, qizim. Zarur gapim bor. Salima aya chuqur uh tortdi. Qizim, sizni kelin qilganimizga salkam 4 yil bo'ldi. Bu oz muddat emas. Bu 4 yil davomida yaxshi yomon kunlarni o'tkazdik. Borimizga ham, yo'g'imizga ham ko'nib yashadingiz. Rahmat. Meni achchiq tirsiq gaplarimga ham indamay ko'ndingiz. Nima demoqchisiz, oyijon? Gulzeyboni butun vujudini g'ashlik qamrab oldi. Ochiq gapiravering. Qizim, tug'maganingizni yuzingizga solganimni sababi ba'zilar shunday ko'ngil og'risa alamdan ham homilador bo'lib qoladi deyishgan gap bor. Shunga atay sizni ranjitadigan gaplar aytdim. Buning uchun meni kechiring. Ammo men ham nabirali bo'lishni, o'g'lim zurriyotsiz o'tib ketmasligini xohlayman. Salima yana kipriklari namlandi. Ket deyish naqadar qiyin. Shunday emasmi? Ichida Gulzeybo kelguncha qattiq gapirib jo'natib yuboraman deb o'zini tayyorlagandi. Shunday achchiq gapirsinki, kelini bu uydan sovib umidini uzsin. Ammo eplolmadi. Gulzeyboni mungli ko'zlariga qarab, doimga bag'ritoshligini qilolmadi. Balki u paytda keliniga yaxshilik tilab, alamidan homilador bo'lishini ich-ichidan tilagani uchun, o'zini to'g'ri qilyapman deb o'ylagani uchun oson bo'lgandir. Ammo hozir vaziyat boshqa. Salima aya kelinimni yomon ko'rmaydi. Mahallani oldi kelinlaridan. Har nima keladi qo'lidan. Ammo hayot achchiq. Bir kam dunyo. Yon qo'shnisi
Fatima ayani kelinidan qayeri kam edi Gulzeybona. Qachon qarasa, qulog'i oldidan bir tutam taralmagan soch chiqib turadi. Ro'moli qiyshaygan, daladan kelgan kiyimida yuradi uyda ham. Ba'zida terhidigi sut hidi qo'shilib aralash hid anqib turadi. Orasida ozoda kelini qayeri kam undan. Birin-ketin ikkita farzandli bo'ldi. Bola va ishbaxoni o'ziga qaramay ham qo'ygan. Gulzeybochi hali turmushga chiqmagan qizlarga o'xshaydi. Hali tug'maganda deyishadi o'zini tashlab yuborgan kelinlar. O'zlarini epsizligini tan olmay. Aslida-chi? Gulzeybo ham ular qilgan ishlarni qiladi. Kerak bo'lsa ortig'i bilan. Qo'shimchasiga ishlaydi ham. Shu ginaga bitta farzand kam xolos. Qizim, meni kechiring. Salima aya shularni o'ylarkan ich-ichidan toshib ketdi. Gulzeyboni quchib, qo'ngrab yig'lab yubordi. Qizim, iltimos, mendan ranjimang. Odiljonni bu dunyodan zurriyotsiz o'tishiga yo'l qo'ymang. Qizim, uni yo'lini ochib bering. Sizga ham atagani bordir. Meni ham tushuning, qizim. Gulzeybo kutilmaganda qaynonasi bag'ridan chiqib, xonalari tomon yurdi. Xona eshigiga yetganda to'xtab ortiga qaradi. Sizni tushundim, oyijon. Bugun yo'q. Hoziroq ketaman. Odil akam baxtli, farzandli bo'lsalar, shuni o'zi yetadi menga, deya xonasiga kirib ketdi. Kulganimga ishonmang. Men g'amlardan kulaman. Dilimda ne o'tganin yolg'iz o'zim bilaman. Oyijon, mendan rozi bo'linglar. Ertaga akamlar kelib narsalarimni olib ketishadi. Qizim, Salimaya bitta yelim xalta ushlab olgan keliniga ko'z yoshlar bilan boqdi. Qizim, men sizni yaxshi ko'raman. Men o'zingizni qiynamang, oyijon. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Bergan non tuzingizga rozi bo'linglar. Qizim, rozimiz. Siz ham qilgan mehnatlaringizga rozi bo'ling. Salima aya o'zi ket degan bo'lsa ham, Gulzeyboni qo'yib yuborgisi kelmay ancha yig'ladi. Lekin afsuski, ayriliq bo'lish kerakmi? Albatta bo'ladi. Gulzeybo ketdi. Uydagilarga bor gapni aytdi. Erini yo'lini ochib berishni istashini aytdi. Oila a'zolari ham qizlari farzand ko'rolmasligini bilishgach, indamay Gulzeyboni narsalarini olib ketishdi. Odil bir ikki Gulzeybo bilan gaplashishga urindi-ku, bo'lmadi. Gulzeybo qaytishga ko'nmadi. Odil ham onasini gaplari, do'stlarini pichinglari sabab tezgina Gulzeybosizlikka ko'ndi. Ayolidan ko'ra farzand ko'rish, otalik hissini tuyishni ustun qo'ydi. Gulzeybo o'zini qanchalik chalg'itishga urinmasin, xotiralar, farzandsizlik qayg'usi uni tinch qo'ymasdi. Qizim, bu dugonang mavludani fotiha qilishibdi. Rostdanmi? Xayol surib o'tirgan Gulzeyboni chehrasi biroz yorishdi. Ilohim baxtini bersin. Aytganing kelsin, qizim. To'xtaxon shu qizini taqdiridan ko'p siqilayotganda, mana, vaqt soati bilan bo'ladi-da hamma narsa. Baxtni erta kechi yo'q. Vaqtida turmush qurgan bilan mendek noumid bo'lib qolishdan Alloh asrasin. Qizim, ko'p siqilma. Taqdirni senga atagani shu ekan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Gulzeyboni onasi ko'z yosh qilishni boshlagan. Qiziga achinib, uni ovutish bilan bag'riga bosdi. Ko'ksiga urilayotgan Gulzeyboni qaynoq ko'z yoshlari xuddi qizdirilgan temirdek achishtirardi go'yo. Bo'ldi qizim, yig'lama. Tobing qochib qoladi, dedi oxiri chidolmay. Xo'p, oyijon. Men yuzimni yuvib chiqay. Mavludani oldiga kirib chiqaman. Onasini o'ylab majburan jilmaydi. Muzdek suvda yig'idan qizargan yuzini yuvib, ro'molini to'g'riladi. Qayoqqa? Darvozadan biroz asabiy holatda kirgan akasi Jamol Gulzeybodan so'radi. Mavludalarnikiga. Hech qayerga chiqmaysan. Qaytortinga. Biroz ovozi balandroq chiqdi. Aka, uch o'g'ilni ichida yolg'iz qiz bo'lgan Gulzeybo. Avval hech eshitmagan qo'pol muomaladan hayron bo'lgancha akasiga qaradi. Nima aka? Bor uyga, kir. Bor uyga kir. Hech qayerga chiqmaysan. Hay o'g'lim, singlingga qattiq gapirma bolam. Mavluda
11 yillik pardadoshi, mahalladosh dugonasi tabriklab qaytib chiqadi o'g'lim. Bahonada biroz yoziladi dugonasi bilan gaplashib. Dugona? Jamol kinoyali kuldi. Qanaqa dugona? Qanaqa baxt tilash oyi? Mavluda kimga unashtirilganini bilasizmi? Yo'q, bolam. Men qaydan bilaman? Ana, singling kirsa so'rab chiqadi. Nima der ekan Mavluda? Kuyov seni sobiq ering dermikan? Yoki eringi turmushga chiqayapman dermikan?